Biz mana terma jamoa yig'inidamiz. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Charchayapsiz, ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Assalomu alaykum. Jamol aka. Siz yaxshi keldingizmi? Siz yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Abduqodir, qalaysiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi keldinglar. Charchamaysizlar? Terma jamoa o'yinchilari mana mashg'ulotga yetib kelishdi. Assalomu alaykum, alaykum assalom, yaxshimisizlar? Salom. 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 Necha bor? Salom. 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 Assalomu alaykum. Aka, qalaysizlar? Salom. Salom, yaxshimisizlar? Qanaqa, charchayapsizlar, tuzumsizlar? Yaxshilar, yaxshimisizlar? Sizlarga alaykum assalom, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Islom aka, qanaqasiz? Islom aka, yaxshimisizlar? Salom. Salom. Qanaqasiz, charchadingiz? Salom alaykum. Qalaysiz? Hey, how are you? Как дела? Jonon akam, Hayil akam yetib kelishdi Toshkentga. Ey, assalomu alaykum. Hayil aka, yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum. Jonon aka, yaxshi keldinglarmi? Yaxshi yetib keldinglarmi? Kecha soatda запас da mana turibdi-yu, aka.